O, assalomu alaykum, брат im, qandaysiz? Lekin hurmatli kuzatuvchilar, hammadan yaxshi kayfiyat tilagan holatda ishlarimizni davom ettiryapmiz. Yangi hayotdamiz. Ziyoddin akamizning mol fermalariga 7 dona smart gibrid kameralarni установка qilib berdik. Kimga shunaqa chiroyli, sifatli xizmatlarimiz kerak bo'lsa, 99 658 12 12 ga murojaat qiling. Vodiy bo'ylab xizmatdamiz. Shoshilma, sekin. Tezlik bu yerda kerak emas. Bu yerda ritmga tushish kerak eng muhimi. Gökteki güneşin yerdeki hali Xayr maktabi. Delirtiyor beni hep bu hali of anam Bitta qizni yaxshi ko'rasan, sen boksyor bo'lasan, qiz. Sen boksyor bo'lasan, qiz. Bana göre bu aşk.